Fotir surasi. Rahman va Rahim Allohning ismi bilan. Osmonlar u yerni yo'qdan bor etgan. Malaklarni, ya'ni oyatlarni 2, 3 va 4 qanotli rasullar qilib yuborgan Allohga hamd maqtovlar bo'lsin. Yaratishida o'z istaganini ziyoda qiladi. Alloh barcha narsaga qodir. Agar Alloh odamlarga o'z rahmatidan ochsa, uni tutib qolguvchi yo'q. Agar uni tutib qolsa, bundan keyin uni ochguvchi yo'q. Uning o'zi aziz va hakim, kuch-qudrat va hikmat egasi. Ey odamlar, Allohning ne'matini yodda tuting. Allohdan o'zga biror yaratuvchi sizga osmon va yerdan rizq beradimi? Undan o'zga iloh yo'q. Qayoqqa, qanchalar burilmoqdasiz? Agar seni yolg'onchi desalar, sendan oldingi rasullar ham yolg'onchi deyilgan. Barcha ishlar Allohga qaytariladi. Ey odamlar, Allohning va'dasi haq. Sizlarni dunyo hayoti aldab qo'ymasin. O'sha aldaguvchi ham sizni Alloh bilan aldab qo'ymasin. Shayton sizning dushmaningiz, bas uni dushman. U o'z guruhini qizigan otash egalaridan bo'lishga chorlaydi. Kofir bo'lganlar uchun shiddatli azob bor. Iymon keltirgan va solih amal qilganlar uchun esa kechirim va ulkan ajr mukofot bor. Ishining yomonligini o'ziga chiroyli ko'ringan va uni yaxshilik deb ko'rgan kimsalar uchun g'am chekma. Alloh istaganini adashtiradi va istaganini yo'lga soladi. Alloh ularning ishlarini bilib turadi. Alloh shamollar yuborib bulutlarni qalqitadi. Uni o'lik diyorga haydaydi. U bilan o'lik tuproqqa hayot beradi. Tirilib chiqish ham ana shu kabi. Kim azizlik istasa, barcha azizlik Allohga xos. Pokiza so'z unga yuksaladi. Solih amal ham uni yuksaltiradi. Yomonlikni makr qiluvchilar uchun esa shiddatli azob bor. Ana o'shalarning makri buziladi. Alloh sizlarni tuproqdan, so'ng bir nutfadan yaratdi. So'ngra juftlar holiga keltirdi. Ayolning homila ko'tarishi ham, tug'ishi ham uning ilmi bilan. Bir jonga umr berilishi ham, umrining ozayishi ham kitobda, ya'ni qonunda. Shubhasiz Alloh uchun bu oson. Ikki dengiz birdek emas. Bunisi shirin tashnalikni ketkazadi. Oson ichiladi. Bunisi esa sho'r, achchiq. Barchasidan toza go'sht yeysiz. Taqinchoq bezaklar chiqarasiz. Allohning fazlidan nasiba istab, unga shukrini ado etish uchun dengizni yorib borayotgan kemalarni ko'rasan. Kechani kunduzga kiritadi. Kunduzni kechaga kiritadi. Quyosh va oyni bo'ysundirgan, har biri belgilangan vaqt soati sari jarayon etadi. Rabbingiz Alloh mana shunday. Mulk, hukmdorlik yolg'iz unga xos. Undan o'zga duo qilganlaringiz esa hatto bir danak postlog'iga ham hukm o'tkaza olmaydi. Ularga duo qilsangiz, duoingizni eshitmaydi. Mabodo eshitsa ham ijobat qila olmaydi.
قیامت کنی سسس خوشگن شرکن رد ایتدی هیچ کم سنگه خبردار زاد گبه بندن خبر برمیدی ای آدملر سیز الله که مختاج سیز الله ایسا غنی خمید بای بی خاجت و مقتل گلایل استسه سیزنی کتگذب ینگیسنی یرددی بو الله اچون اصلا قیینیمست هیچ بر یک تشوچه ازگنین یکنی تشیمست یکلی یکنی آلشکه چقرسه یقنی بولسه همونین یکنی کترمست سین فقط ربدن غایبان قرقدگن و سلاتن قایم قلدگن یعنی کرستلگن یلگه ایرگشدگن لرن آگاخلن تره آلستن کم پاکلنسه اوز فایدسیگه پاکلنب ده برچه قیتش یالغز الله گه کور بلن کروچه تین بولمیده ظلمتلر بلن نور هم سایه بلن حرارت هم تریکلر بلن اولیکلر تین امس الله اوزی خاخلگنگه اشترده سین قبردگلرنی اشتره آلمیسن سین فقط آگاه توچی سن خلاص بس سین حقیل خوشخبر بروچی و آگاه توچی قلب یبارگنمز هر امت ده برار آگاه توچی اودگن اگر سینی یالغانچیگه چخرسلر اولردن آلدنگیلر هم یالغان سنگنلر حال بوکی رسوللر اولرگه کلب آچق بیان ایتلگن آیتلر دلیللر، صحیفه‌لر و یولنی یارتوچی کتاب ایله کلگن ایدلر. کین من کافر بولگنلرنی اوشلدم. منین اینکار ایتشم قنده ایکن. کرمدیم، الله سمادن سو چشیردی. او بلن ترلی رنگده میوه‌لر چقرب بردی. تاغلردن هم آق، قزل، یول، یول، قاره و باشقه رنگلرده میوه‌لر چقردی. آدملردن، حیوانلردن و چاروه ماللردن هم شو کبه ترلی رنگلرده. اللهنین قلر آرسده فقط گینه بونی یخشه بلگوچلر اوندن قرقده. الله عزیز و غفور. برچدن استون قدرتلی، کچرملی. الله نین کتابنی تلاوت قلوچلر، سلاتنی قایم قلوچلر، یعنی اونده کرستل یعنی یلگه ارگشوچلر. بز برگن رزقلردن یشرن و آشکار انفاق ادوچلر. انا اوشلر اصلا کسات بلمست تجارتدن امید قلدلر. الله اولرنین ایوزلرنی تولق اوتسن و اوز فضلدن زیاده قلب برسن حقیقتن او غفور شکور کچرملی عمللرگه یرشه ایوز درده کتابدن سنگه وحی قلگنمز اوزدن آلدنگلرنی تصدق لگوچه حقیقت الله بسیر خابیر کرگوچه خبردار سنگره کتابنه اوز قلرمز آرسدن تنلگنلرمزگه میراس قلدیک اولر آرسده اوزلرگه جبر قلگنلر هم بار اولر آرسده معتدل قلر هم بار و اولر آرسده الله نین ازنی اله حیرلرده پیش قدملر هم بار اولکن فضل منشو Adın bağları, unga kiradilar, u yerda oltin va inju bilaguzuklar taqadilar. Liboslari ham harir. Ular dedilar, Allohga ham maqtovlar bo'lsin. Bizdan g'am g'ussani ketkazdi. Rabbimiz haqiqatan g'afur va shakur, kechirimli amallarga yarasha evaz berdi.
U o'z fazli ila bizga ushbu diyorni maskan qilib berdi. Bu yerda bizga na charchoq yetadi, na xorg'inlik. Kofirlar uchun esa jahannam olovi bor. Ular o'lib qutulmaydilar unda. Azobi yengil qilinmaydi ham. Nonko'rlarning barchasini ana shunday jazolaymiz. Faryod qiladilar u yerda. Ey Rabbimiz, chiqargin bizlarni. Solih amallar qilaylik endi. Qilib o'tgan ishlarimizni emas. Eslatma. O'g'it olmoq istagan o'g'it olishi uchun yetarlicha umr bermadikmi sizga? Sizga ogohlantiruvchi ham keldi. Shunday ekan toting. Bunday zolimlarga yordam berguvchi hech kim yo'q. Alloh osmonlar va yerdagi g'aybni, barcha sirlarni biladi. U dillardagini bilguvchi. U sizni yer yuzida xalifa qildi. Kimki bunga kufr keltirsa, uning kufri o'z zarariga. Kofirlarning kufri Rabbining huzurida faqat g'azabni ziyoda qiladi. Kofirlarning kufri faqat xusronni, ziyonni orttiradi. Sen ay, Allohdan o'zga duo iltijo qilayotgan sheriklaringiz haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Ani ko'rsating, ular yer yuzida nima yaratdi? Yoki osmonlarda ishtiroki bormi? Yoki ularga biror kitob berganmiz u? Ular o'sha kitobdagi aniq dalillarga tayanmoqdami? Yo'q, aksincha, bu zolimlar bir-biriga faqat aldovni va'da qiladi. Alloh osmonlar u yerni yiqilishidan tutib turadi. Agar osmonlar u yer yiqilsa, ularni undan o'zga tutib qolguvchi yo'q. U Halim va G'afur, muloyim va kechirimli. Ular Allohga bor kuchi bilan qasam ichgan edilar. Agar ogohlantiruvchi kelsa, biz to'g'ri yo'lga hammadan yaxshiroq ergashamiz. Ogohlantiruvchi kelgach esa faqat nafratlari ziyoda bo'ldi. Yer yuzida kibrlanishi va yomonlik tuzoqlari ham. Yomonlik tuzoqlariga faqat uning o'z egasi tushadi. Ular avvalgilar ustidagi sunnatdan, qonuniyatdan boshqa narsa kutishyaptimi? Allohning sunnatida hech qanday o'zgarish topmasdan, Allohning sunnatida hech qanday og'ish topmasdan. Ular yer yuzida kezib o'tganlarning oqibati qanday bo'lganini ko'rmadilarmi? Ular bulardan kuchliroq, quvvatliroq edi. Osmonlarda ham, yerda ham Allohni ojiz qoldiruvchi, unga to'sqinlik qila olguvchi hech narsa yo'q. Uning o'zi alim va qodir. Barcha narsani bilguvchi, barcha narsaga qodir. Agar Alloh odamlarning qilgan har qilmishi uchun ushlaganida, yer yuzida birorta tirik jon qolmasdi. Lekin ularni belgilangan muddatgacha kechiktirib turadi. Ajallari yetganda esa Alloh o'z qullarini ko'rib turadi. Yosin surasi. Rahmon va Rahim Allohning ismi bilan. Yosin va hikmatli Qur'on. Haqiqat shuki, sen yuborilgan rasullardan birisan. To'g'ri yo'ldasan. Aziz va Rahim, kuch qudratli, rahimdil zot tarafidan tanzil, ya'ni nozil qilingan.
ajdodlari ogoh etilmagan, shu bois g'aflatda qolgan ummiy bir qavmni ogohlantirishing uchun. Ularning ko'plari so'zga haqqi rost loyiq bo'ldi. Ular endi iymon keltirmaydi. Biz ularning bo'yinlariga halqalar o'tkazdik. Jag'larigacha tutgan bu halqalar dastidan boshlari g'odaygan. Otlaridan bir to'siq tortdik. Ortlaridan ham bir to'siq tortdik-da, ularni yopib qo'ydik. Ular endi basiratdan mahrum ko'rmaydilar. Ularni ogoh etsang ham, etmasang ham ularga baribir iymon keltirmaydi. Sen faqat ushbu zikrga, eslatmaga ergashgan va ko'rmay turib Rahmondan qo'rqgan kishilarni ogoh etishing mumkin. Ana o'shalarga kechirim va mo'l ko'l ajr mukofot xush xabarini bergin. O'liklarni biz tiriltiramiz. Ularning kelajakka yo'nalgan ishlarini ham, izlarini, qoldirgan asarlarini ham yozib, qayd etib boramiz. Biz barcha narsaning hisobini kelajakda ochiqlaymiz. Imomi Mubinda hisoblab qo'yganmiz. Shahar egalariga rasullar kelishi misolini keltirularga. Mana ularga ikki rasul yubordik. Ular ikkisini ham yolg'onchiga chiqarishdi. Biz ularni uchinchi rasul bilan quvvatladik. Ular dedilar: "Biz sizga yuborilgan rasullarmiz." Ular esa dedilar: "Siz ham biz kabi basharsiz. Oddiy odamlarsiz. Yaratib rizq beruvchi Rahmon hech narsa nozil qilgani yo'q. Yolg'on gapiryapsiz." dedilar. "Rabbimiz bilib turibdiki, o'zi guvohki, biz sizga yuborilgan rasullarmiz. Zimmamizda faqat ochiq oydin yetkazish bor xolos." Ular dedilar: "Rost, sizlar haqingizda yomon gumondamiz, shumlandik. Agar bas qilmasangiz sizlarni rajim, badarg'a qilamiz va sizlarga bizdan alamli azob yetadi." dedilar: "Gumoningiz o'zingizga. Birgina sizga eslatganimiz uchunmi? Yo'q, aksincha, sizlar musriflar, ya'ni o'zgalar haqqiga tajovuzkor to'dasiz." Shaharning uzoq chekkasidan bir kishi shoshganicha kelib dedi: "Ey qavmim, bu rasullarga ergashing. Sizdan evaz istamaydiganlarga ergashing. Ana shular to'g'ri yo'lda. Meni yo'qdan bor qilgan yaratuvchiga nega qullik, xizmat qilmas ekanman? Barchangiz unga qaytarilasiz hali. Undan o'zga ilohlar olarmidim? Agar Rahmon menga zararni iroda etsa bormi? Bu ilohlarning shafoatlari ham foyda bermaydi. O'zlari ham qutqara olmaydi. Ana o'shanda ochiq-oydin adashuvda qolib ketaman. Shunday ekan, haqiqiy Rabbingizga iymon keltirganman. Tinglang meni." Aytildi: "Kir jannatga." U dedi: "Koshki edi qavmim bilsa, Rabbim meni kechirib, izzat-ikrom ko'rsatganini." Undan keyin qavmiga ko'kdan lashkar yog'dirmadik. Yog'dirishga hojat ham yo'q edi. Birgina qichqiriq bo'ldi, bas ular o'chdi qoldi. Bandalarning holiga voy. Ularga rasullardan nimaiki kelgan bo'lsa, ustidan kuladilar. Ko'rmadilarmi? Ulardan ilgari qancha nasllarni halok qildik. Endi ular qaytib kelmaydi.
balki barchasi jamlanib bizning huzurimizga keltiriladi. Ular uchun buning bir oyat ishorasi. O'lik yer, biz uni tiriltirdik va undan don undirib chiqardik. Ular undan yeydilar. Yer yuzida xurmo va uzum bog'lari yaratdik va unda chashmalar oqitib qo'ydik. Toki ular o'z mehnati bilan uning hosilidan yesinlar. Shukrini ado etmaydilarmi? Yerdan unib chiqqandan, ularning o'zlaridan hamda ular hali bilmaydigan narsalardan tur-turlarini yaratib qo'ygan zot barcha aybu nuqsonlardan pok va oliydir. Ular uchun buning bir oyati, ishorasi kecha. Undan biz kunduzni sidirib olamiz. Birdan ular qorong'uda qoladi. Quyosh ham o'z qarorgohi sari jarayon etadi. Aziz va alim zotning o'lchovi shu. Barchadan ustun kuch qudrat egasi. Barcha narsani bilguvchi zotning o'lchab qo'ygani bu. Oy uchun ham manzillar tayin etdik. Oxiri u eski urjun, ya'ni xurmo shingilining shoxiga o'xshab qoladi. Quyosh oyga yeta olmaydi. Tun ham kundan o'zib keta olmaydi. Barchasi falakda suzib yuradi. Ular uchun buning bir oyati ishorasi shuki, biz ularni va zurriyotlarini yukli kemada olib yuramiz. Va minishlari uchun unga o'xshash qanchadan qancha ulovlar yaratib qo'yganmiz. Istasak ularni g'arq qilib yuborardik va ularga yordam beruvchi ham bo'lmasdi. Qutqaruvchi ham bo'lmasdi. Faqatgina bizdan bir rahmat o'laroq va bir muddat bahramand etish uchun qutqaramiz. Qachonki ularga deyilsa, oldingizdagi va ortingizdagilardan ehtiyot bo'ling. Ular Rabbining oyatlaridan qanday oyat kelmasin yuz o'giradilar. Qachonki ularga deyilsa, Alloh bergan rizqlardan infoq eting. Kofir bo'lganlar iymon keltirganlarga qarata deydi. Alloh kimni xohlasa o'zi to'ydiradi-ku. Ularni biz to'ydiraylikmi? Sizlar haqiqatdan ochiqchasiga adashuvdasiz, xato yo'ldasiz. Va yana deydilar. Bu va'da qachon kelar ekan agar rost bo'lsa? Ular faqat bir dahshatli qichqiriqni kutmoqda xolos. Ular bir-biri bilan talashib, tortishib turganida u to'satdan ushlaydi. Endi na bir vasiyat qila olishadi, na ahllariga qayta olishadi. Sur chalindi. Mana ular qabrlardan Rabbi sari shoshilmoqda. Ular dedilar: Holimizga voy, bizni yotgan joyimizdan kim chiqardi? Mana Rahmonning va'da qilgani. Demak, rasullar to'g'ri aytgan ekanlar. Bittagina qichqiriq bo'ladi va barchasi huzurimizga keltiriladi. U kunda hech kimga nohaqlik qilinmaydi. Va sizlar faqat o'z amalingiz jazosini olasiz. U kunda jannat ahli bir zavq shavq ila mashg'ul. Ular o'zlari va juftlari soya salqin va so'rilarda yon boshlaydi. U yerda ular meva va nima istasalar muhayyo. Rahimdil Rabbidan ularga faqat tinchlik, omonlik so'zlari. Ajraling bu kun, ey jinoyatchilar. Ey odam o'g'illari, men sizlar bilan ahdlashmadimmi? Shaytonga qullik qilmang.
u sizga ochiq dushman. Yolg'iz menga qullik qiling. To'g'ri yo'l mana shu. U sizdan ko'p avlodlarni yo'ldan ozdirdi. Hech aql ishlatmadingizmi? Mana sizga va'da qilingan jahannam. Inkoringiz bilan bugun kiring unga. U kunda ularning og'izlarini muhrlaymiz. Ularning qilmishlaridan o'z qo'llari xabar beradi. Oyoqlari guvohlik beradi. Agar xohlasak, ko'zlarini bir silardik, yo'l axtarib qolardilar. Ammo qaydan ham ko'rsinlar. Agar xohlasak, ularni turgan joyida qotirib qo'yardik. Na oldga yura olishardi, na ortga. Kimga umr bersak, uning xilqatini qaytaramiz. Aql ishlatmaydilarmi? Biz unga she'r o'rgatmadik. Bu unga yarashmaydi. Bu faqat zikr, eslatma va ochiq Qur'on. Uning ilatriklarni ogohlantirishi hamda kofirlar uchun so'z haq bo'lishi uchun. Biz qo'limiz, qudratimiz bilan ularga chorva mollari yaratib berdik. O'zlari ularni mulk qilib oladilar. Ko'rmadilarmi? Biz ularni o'zlariga bo'ysundirdik. Ba'zilarini ulov qilib minadilar. Ba'zisidan iste'mol qiladilar. Ulardan yana boshqa ko'plab foydalar va ichimliklar bor. Shukrini ado etmaydilarmi? O'zlariga yordam bersinlar deya Allohdan o'zgalarni iloh qilib oldilar. Ular aslo yordam bera olmaslar. Aksincha, o'zlari ularni qo'riqlovchi askarlardir. Ularning gaplari seni mag'zun qilmasin. Ularda yashirin oshkor nimaiki bo'lsa, biz o'zimiz bilamiz. Inson ko'rmadimi? Uni bir tomchi manidan qanday yaratgan ekanmiz. Endi esa ochiq raqibga aylanibdi. U o'zining yaratilishini unutib, bizga misol keltirdi. Chirib ketgan suyaklarga kim qayta jon beradi? Sen ayt. Ularni ilk marotaba yaratgan zot qayta jon beradi. Barcha yaratishni to'liq bilguvchi uning o'zidir. U sizlarga yashil daraxtdan olov chiqarib bergan zot. Va sizlar undan o'tin yoqasiz. Osmonlaru yerni yaratgan zot ularning mislini yaratishga qodir emasmi? Albatta qodir. U xalloq va alim. Mudom yaratuvchi va bilguvchi. Bir narsani iroda etganida uning amri faqat bo'l demoqlik xolos va u mutlaqo bo'ladi. Barcha narsa ustidagi podshohlik o'z qo'lida bo'lgan zot pok va oliydir. Barchangiz unga qaytarilasiz.